Qatag'onda eng birinchilardan o'ldirilgan qurbon Sa'dulla Qosimovning panada qolayotgan katta ishi. 1917-yil davlat to'ntarish yo'li bilan hokimiyatni qo'lga olgan bolsheviklar o'z oldiga jahon tarixida ilk bor proletar davlatni yaratish vazifasini qo'ydi. Yo'qsillar dohiysi Lenin tomonidan ilgari surilgan g'oya qanchalik xayoliy va g'ayri-ilmiy bo'lsa, uni ro'yobga chiqarish jarayoni ham shunchalik shafqatsiz va g'ayri-qonuniy tarzda amalga oshirildi. Sho'rolar mamlakat markazida vujudga kelgan og'ir vaziyatda siyosiy nayranglar, aldov va terror vositasida hokimiyatni qo'lga kiritgan bo'lsalar, chekka o'lkalarda proletariat inqilobini qurol kuchi yordamida qonxo'rliklar evaziga joriy ettilar. Uzoq muddatli va g'arazli reja asosida Qizil imperiya boshqaruv tizimini ishlab chiqdi. Unga ko'ra, sho'ro hukumatı milliy respublikalarni mustabid tuzum iskanjasida mustahkam ushlab turish uchun eng avvalo sotsializm niqobida yangi mustamlakachilik siyosatini yashirishi, uni oshkor bo'lib qolishiga yo'l qo'ymasligi zarur edi. Buning uchun bolsheviklar partiyasi har bir tarixiy bosqich vaziyatda sharoit va asosiy maqsaddan kelib chiqib, milliy siyosat yo'nalishi mohiyatini o'zgartirib boradilar. Masalan, 1917-yil 1924-yillar davomida partiya milliy siyosatning asosiy negizi bo'lgan millatlarning o'z taqdirini o'zi belgilash huquqining kun tartibiga qo'yilishi va uning bolsheviklar andozasi asosida amalga oshirilishi natijasida sun'iy ravishda milliy respublikalar tashkil qilindi. 1925-yildan boshlab milliy siyosatning asosiy yo'nalishi va maqsadi millatning amaldagi tengsizligini tugatishga qaratilgan bo'lib, buning uchun milliy respublikalarning iqtisodiy, ijtimoiy va madaniy qoloqligiga barham berish vazifasini qo'ydi. Mazkur vazifani amalga oshirish jarayonida davlat qurilishi ishlariga mahalliy millat kishilarini keng jalb qilish, davlat apparatini mahalliylashtirishga muhim ahamiyat berildi. Respublika aholisining 1%dan ko'prog'ini tashkil etuvchi kommunistlar sovetlarda, ayniqsa Oliy kengash, viloyat, shahar va tuman kengashlarida aksariyat o'rinlarni egalladilar. Rahbar organlar odatda faqat kommunistlardan tarkiblanardi. Yangi iqtisodiy siyosatga chek qo'yish, yangi iqtisodiy siyosatga chek qo'yilishi jarayonida ma'muriy buyruqbozlik tizimi va shaxsga sig'inish qaror topib bordi. Sovetlar tarkibi va rahbariyati, ayniqsa respublika siyosatini belgilovchi pog'onasidagi o'rinlarning aksariyat qismi partiya sovet apparati, partiya sovet amaldorlari qo'liga o'tdi. Mehnatkashlarning keng ommaviy tashkilotlari, kasaba uyushmalari ham dehqonlarni g'oyaviy jihatdan birlashtirgan qo'shchi ittifoqi ham mutlaq hukmron kommunistik partiyaning dastyoriga aylanib oldi. Mustabid tuzum yoshlarni kommunistik jamiyat soldatlariga aylantirishda kommunistik yoshlar ittifoqi komsomolni tashkil ettilar. Mamlakatda ma'muriy buyruqbozlik tizimi qaror topib, mustahkamlari borishi bilan bir qatorda respublikaning butun ijtimoiy, iqtisodiy hayoti muttasil siyosiylashtirib borildi. Baynalmilallashtirib borildi, ya'ni internatsionallashtirildi. Shunisi xarakterliki, nomenklatura degan tashkil topgan davlat hokimiyati apparati sekin-asta byurokratlasha bordi. Xalqdan tobora uzoqlashib, kommunistik rejimga jon jahdi bilan xizmat qildi. Shu tariqa omma inqilobiy ijodning organi bo'lgan sovetlar partiya qo'mitalarining butunlay ta'siriga olinib, ularning qo'g'irchoqlariga aylanib bordi. Natijada sovetlar amalda o'z mustaqilligini yo'qotdi. Sovetlar partiya bilan omma o'rtasidagi aloqa vositasiga, partiya qarorlarining oddiy ijrochisiga aylandilar. Albatta, bu jarayon o'z-o'zidan sodir bo'lmagan. Stalin shaxsiy hokimiyatini mutlaqlashtirish maqsadga amalga oshirgan Qatag'on siyosati va uning rahbarligiga sho'ro
jazo organlari VÇK, GPU, OGPU, keyinchalik NKVD'ga aylangan jallodlarning millionlab insonlar taqdiriga nisbatan e'lon qilinmagan shafqatsiz urushi evaziga amalga oshirildi. Kommunistik partiya o'rnatgan ana shu mustabid tuzum va u amalga oshirgan sotsialistik tajribani mahalliy xalqlar avvalo uning ilg'or vakillari zo'r norozilik bilan kutib oldilar. Ular markazning zo'ravonligiga qarshi ochiq tanqidiy fikrlar bildirdilar. Xalqning milliy madaniyatini, an'analari va urf-odatlarini, ko'p asrlik ma'naviy merosini saqlab qolishga intildilar. Sovet ittifoqini oshkora ravishda Qizil imperiya deb atadilar. O'zbekistonda sotsialistik islohotlarni respublikaning muayyan tarixiy va milliy maishiy shart-sharoitlarini hisobga olgan holda o'tkazilishi uchun kurashdilar. Fazlulla Xo'jayev, Akmal Ikromov va boshqa siyosiy yetakchilar ham o'z faoliyati davomida sho'rolarning Chor imperiyasi mustamlakachilik siyosatini davom ettirayotganligini anglab yetganlar va unga imkonlari darajasida qarshilik ko'rsatishga harakat qilganlar. Biroq mustabid tuzum boshqacha fikrlashga mutlaqo toqat qila olmasdi. 1920-yillarning ikkinchi yarmida, 1930-yillarda mavjud tuzumga muxolifatda turganlar, ya'ni turganlarga qarshi keng qatag'onlar o'tkazish davri bo'ldi. Respublikaning vatanparvarlik kayfiyatidagi rahbar xodimlarini birlashtirgan g'ayri-partiyaviy guruhlar, ya'ni 18lar guruhi, Inog'omovchilik, Qosimovchilik kabi guruhlar birin-ketin fosh etildi. Umuman bu o'ylab topilgan jinoiy qilmishlarning barchasini mahalliy hukumatning irodasini sindirish va uni markaz buyurganlarini so'zsiz ijro etishga xizmat qiluvchi mashina sifatida shakllantirishni ko'zda tutgan edi. Bu siyosatning ochiq-oydin emas, aksincha turli bahonalar orqali yashirin olib borilishidan maqsad va xalqning mehnatkashlardan iborat katta qismining ko'zini bo'yash bo'lgan. Shu sharoitda mamlakatda qo'rquv muhiti qaror topib, ma'muriy buyruqbozlik tizimiga sharoit yaratib borildi. Mazkur qatag'on siyosiy kampaniyalarining eng mashhumi va kulminatsiyasi shubhasiz Qosimovchilik ishi hisoblanadi. Afsuski, Qosimovchilik ishi va Sa'dulla Qosimov faoliyatiga hali hamon na tarixchilar va na siyosatshunoslar tomonidan aniq javob baho berilgan emas. Hatto Sa'dulla Qosimov ishi qayta ko'rilmagan ham, aniqroq aytsak, oqlanmagan ham. Shu o'rinda mazkur maqolaga tayyorgarlik jarayonida ayrim hujjatlarni qayta titkilashga to'g'ri keldi. Arxivlarda esa shu vaqtgacha olimlar tomonidan tadqiqotga tortilmagan juda katta hujjatlar mavjud ekanligi aniqlandi. Sa'dulla Qosimov kim edi o'zi bu kishi? Sa'dulla Qosimov 1924-yil dekabrdan Toshkent viloyati sudi raisi o'rinbosari, 1925-yil mart oyidan Toshkent viloyati sudi raisi bo'lgan. U viloyat sudida hamkasblari Isa Muhammedov, Mansur Xo'jayev, Atabayev, prokurorlar Qurbonov, Abdurashitovlar bilan qisqa muddatda ulkan ishlarni amalga oshiradilar. Sa'dulla Qosimov xalqning huquqiy madaniyatini yuksaltirish va qonuniylikni ta'minlashga keksa shariat qozilari tajribalaridan unumli foydalanadi. Ish faoliyatida Chor imperiyasi sud amaliyotida ishtirok etgan ilk o'zbek huquqshunoslari Ubaydulla Xo'jayev, Toshpo'latbek Norbotabekovlar unga ustozlik qiladilar. Jumladan 1925-yil 9-dekabr kuni Sa'dulla Qosimov raisligida Toshkent viloyati sudi plenar majlisda 1926-yil 5-yanvarda 1-chi Toshkent viloyat sud ishchilar konferensiyasini o'tkazish bo'yicha qaror qilinadi. Unda Ubaydulla Xo'jayevning viloyat sudi va yuridik kurslar faoliyati, Toshpo'latbek Norbotabekovning joylarda huquqiy yordam holati, shuningdek sud ishchilari orasidagi ayollar faoliyati, nikoh qonunchiligi loyihasi kabi mavzularda ma'ruzalar tinglanishi belgilab olinadi. Sa'dulla Qosimov 1925-yil dekabrdan, ya'ni u 25 yoshda edi, O'zbekiston SSR MIK prezidiumining, ya'ni Markaziy ijro qo'mita prezidiumining qarori asosida O'zbekiston SSR Oliy sudi raisi bo'lib ish boshladi.
U O'zbekiston SSR Oliy sudi raisi sifatida hali Samarqandda, hali Andijonda, hali Qashqadaryoda, hali Buxoroda bo'lar, har bir ishni diqqat bilan o'rganib, halol, adolatli va xolis yechimga kelardi. Sa'dulla Qosimov vijdon qonunini proletar qonunlardan 100 bor ustun qo'yardi. Bu esa proletar diktaturasi qonunlariga zid edi. Sa'dulla Qosimov shijoatli huquqshunos sifatida haqiqiy iste'dod sohibi edi. U hamisha amaliyotni ilm bilan uyg'un rivojlantirishga intiladi. Uning tashabbusi bilan 1928-yil 5-mart kuni Samarqand shahridagi Oliy sud binosi zalida O'zbekiston yustitsiya ishchilarining 1-chi respublika siyezdini o'tkazishga qaror qilinadi. Shu munosabat ila 1928-yil 14-19 fevral kunlari O'zbekiston SSR Adliya Xalq komissarligi prokurori Ahmadbek Mavlonbekov SSR oliy rahbariyatiga, jumladan RSFSR Adliya Xalq komissari Yansinga, uning o'rinbosari Kirilenko va SSR oliy sudi prokurori Krasikovlarga taklifnoma yo'llaydi. Ittifoqning bosh huquqshunosi bo'lmish Yansinga, o'ylaymizki, mazkur siyez respublikamizda yustitsiya idoralarining faoliyatini yaxshilashga yangi turtkilar beradi. Umid qilamizki, siz bizning siyezimizga ishtirok etasiz. Salom bilan A. Mavlonbekov deb murojaat etadi. Siyez kuni tartibda 1-chi ma'ruza O'zbekiston SSR prokurori Ahmadbek Mavlonbekovning Adliya Xalq komissarligi ishi va inqilobiy qonunchilik amaliyoti haqida bo'lsa, 3-chi ma'ruza O'zbekiston Oliy sudi raisi Sa'dulla Qosimovning jinoyat va sud siyosatining boshlang'ich asoslari haqida edi. Shuningdek, anjumanda sud tergov apparatini ratsionallashtirish haqida, yustitsiya idoralarida ijtimoiy siyosiy ish, ya'ni jinoyat protsessual kodeksining yangi loyihasi haqida kabi o'ta jiddiy mavzulardagi ma'ruzalar tinglanishi rejalashtirilganligi ta'kidlanadi. O'zbekiston SSR OGPU rahbari o'rinbosari va okrug bo'limi boshliqlari ham tadbirga taklif etilib, ulardan siyosiy ishtirokchilarni qisqa muddatda yotoq bilan ta'minlanishda ko'maklashishini so'raydi. Ayni paytda Tojikistondagi va boshqa ittifoqchi respublikalardagi hamkasblarini ham chorlaydilar. Maxsus xat bilan Qizil O'zbekiston, Pravda kabi gazetalar jarayonni keng targ'ib va tashviq qilib boradilar. Qurultoy o'ziga xos hashamat, yuksak tashkiliy intizom va bahs-munozaralar ostida qizg'in ruhda o'tadi. Tantanali ochilishdan so'ng 7-mart kuni ilk ma'ruzani Ahmadbek Mavlonbekov o'qiydi. U fikrini shoro ananalariga mos, balandparvoz gaplar bilan emas, jonli misollar asosida tahlil qilib beradi. Davlatning mustahkamligi, uning adolat tamoyillariga naqadar asoslanganligiga bog'liqligiga urg'u beradi. Mavjud vaziyatni qat'iy tanqid ostiga olib, har bir rahbarda qonuniylikka amal qilishda malakali va ma'lumotli xodimlarni ko'paytirish zarurligiga to'xtaladi. O'zbekiston SSR Oliy sudi raisi Sa'dulla Qosimov ma'ruzasi ham keng muhokamalarga sabab bo'ladi. Hozirgi tadbirning to'liq tafsilotlari aks etgan hujjatlar qo'limizda mavjud emas albatta. Hatto ma'ruzalarning matni ham keyinchalik yo'q qilinganligi ko'rinadi. Boisi o'sha vaqtda o'zini O'rta Osiyoning norasmiy egasi deb bilgan Sredas Byuro rahbarlari anjumanda yosh o'zbek huquqshunoslarining tashabbuslarini ko'rib talvasaga tushib qoladilar. Imkon qadar tadbirning ahamiyatini pasaytirib ko'rsatishga, shoro matbuotida yoritmaslikka harakat qiladilar. Aksincha, markazda siyez haqida turli xil bo'xtonli axborotlar yo'llanadi. 1928-yilning 20-iyun sanasi bilan O'zbekiston SSR Oliy sudi raisi Sa'dulla Qosimovning Samarqand siyezidagi JPK islohoti haqidagi savollarga javob berishlarini so'rab Moskvaga murojaat etishi vaziyatni yanada olovlantirib yuborgandi. Jumladan murojaatda qurultoyda ko'tarilgan tergov apparatini to'liq prokuratura nazoratiga o'tkazish, tuman sudlarida tayinlov majlislarini bekor qilish kabi masalalarning javobini talab qiladi. Faqat talab qilmasdan savollarning mohiyatini anglatiladi va ma'lum bir yechimlarni ham taklif etadi. Bu murojaat asosida sud huquq tizimida qonuniylik va adolatni o'rnatish uchun prokuror va sudlarda kengroq imkoniyat berish va shu orqali GPUning kundan kunga avj oldirayotgan qonunsiz qiynoq qatag'onlarga chek qo'yilishiga qaratilgan edi.
Buni anglagan markaz shu vaqtdan Sadulla Qosimovga qarshi e'lon qilmay urush boshlagandi. 1929-yil boshlarida markaz Sadulla Qosimovning ustidan millatchilik va poraxo'rlikda shikoyat tushgan degan bahona bilan uning mehnat faoliyati ustidan tekshirish belgilanadi. Shu maqsadda Moskvadan Rostopchin, Kornilov, OGPUchilar hamda mahalliy vakil Ahmadbek Mavlonbekovlardan iborat komissiya tuziladi. Komissiya 1929-yil 3-mart kuni Sadulla Qosimovni o'z vazifasidan rasman ozod qilib qamoqqa oladi. 3 oy davom etgan tekshirish va tergovlardan birorta ayblov o'z isbotini topmaydi. Natijada Sadulla Qosimov ozodlikka chiqib, hatto o'z ishiga tiklanishiga erishadi. Komissiya Moskvaga borishi bilan jiddiy tanqidga uchraydi. Ular uchun haqiqat emas, har qanday holda o'zining siyosatiga qarshi chiqqan Qosimov mahv etilishi kerak edi. Tez orada Ahmadbek Mavlonbekov ham sirli ravishda o'lim topdi. Shor'o matbuoti Qosimovchilik ishi haqida deyarli har kuni bir-biridan vahimali buyurtma maqolalar bosib, xalqni hadik va qo'rquv iskanjasiga tutishga intiladi. Bu soxta kampaniyaga nafaqat oddiy jurnalistlar, turli soha xodimlari, oddiy ishchi dehqonlardan tortib, adabiyot va fan va siyosat arboblarigacha jalb etiladi. Jumladan O'zbekiston Kommunistik partiyasi birinchi kotibi vazifasida ishlagan Akmal Ikromov o'zining Samarqanddagi Qosimovchilik ishiga bag'ishlangan ma'ruzasida sho'rolarning davlat apparatini milliylashtirish borasida amalda oshirilayotgan siyosatning maqsadga nisbatan teskari ekanligiga e'tibor qaratib, men sizga bir necha raqamlarni misol keltiraman. Siz bilasizki, 1930-yilning sentyabr oyigacha ba'zi birinchi navbatdagi idoralarning o'zi apparatlarni 100% o'zbeklashtirib, o'zbek tilida ishlashlari to'g'risida Markaziy qo'mita O'rta Osiyo byurosi, O'zbekiston Kompartiyasi, ya'ni Bolsheviklar partiyasi Markaziy qo'mitasining qarori va O'zbekiston Markaziy ijro qo'mi bilan Xalq komissarlari shurosining dekreti chiqqan edi. Bu qarorni chiqarganimizdan 2 yil o'tgandan keyin mana shunday natija hosil bo'ldi. 1928-yilning mart oyida 23.5% o'zbeklashtirilgan bo'lsa, 100% o'zbeklashtirish lozim bo'lgan bir vaqtda 22.6% o'zbeklashtirilgan. Ya'ni o'zbeklashtirish 0.9% ga kamaygan. Partiya va hukumat qaroriga muvofiq idora ishlarini ikki tilda olib borilishi lozim. Men yevropalik muallif. Mutaxassislar o'ltirgan savdo xalq komissarligi, xalq xo'jaligi, oliy shurosi va Gosplan kabi idoralar to'g'risida gapirmay, omma bilan to'g'ridan-to'g'ri aloqada bo'lgan idoralar haqida gapiraman. Masalan, Samarqand okrugi ijro qo'mi yozuv-chizuv ishlarining 57%ini faqat rus tilida olib borgan bo'lsa, shahar shurosi 90%ini ruscha olib borgan. Faqat o'zbekcha kitoblar chiqarib turgan O'zbekiston davlat nashriyotida ish va yozuv-chizuvning 58% ruscha olib boriladi. Sud bilan aloqador bo'lgan adliya xalq komissarligi o'z ishlarining 60%ini ruscha olib boradi. Faqat dehqonlar bilan muomalada bo'lgan yer ishlari xalq komissarligida ishlar 80% ruscha olib boriladi. Siz bu idoralarda qanday kallavaramlar o'tirganini ko'rib kularsiz. Haqiqatda esa bunda g'oyat qiziq siyosat yashirilgan. Masalan, mehnat birjasidan marhamat qilib mol doktor yuboringiz, lekin albatta rus tilini bilgan kishi bo'lsin deb so'raydilar deydi. Bu masalada so'zga chiqqan Usmon Yusupov yanada muhimroq ma'lumotlarni o'rtaga tashlaydi.